Assalomu alaykum qadrli dindoshlar. Xurmo Travel jamoasining YouTube kanaliga xush kelibsiz. Aytgancha, agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni hamda videolarimiz keng tarqalishi uchun like tugmachasini bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Diqqat, yangilik. Xurmo Travel jamoasidan quvonchli xabar. O'zbekistonda birinchilardan bo'lib Xurmo Travel jamoasining mijozlari haqiqiy haj ziyoratidan so'ng umra ziyoratiga viza hujjatlarini qo'lga kiritdi. Xabaringiz bo'lsa, Qurbon hayiti munosabati bilan hamda haj mavsumi boshlangandan so'ng umra ziyoratiga viza berishi vaqtinchalik to'xtatilgan edi. Endilikda birinchilardan bo'lib Xurmo Travel jamoasining mijozlari viza hujjatlarini qo'lga kiritdi.